Hurmatli talabalar, bugungi darsimiz 1917-41 yillarda O'zbekistonda yer suv munosabatlari. Demak, bugungi mavzumizning rejasi quyidagilardan iborat. Birinchisi, Turkistonda mustabid sovet hokimiyatining o'rnatilishi. Ikkinchisi, Turkistonda sovet hokimiyatining dastlabki iqtisodiy o'zgartirishlar. Keyingisi, sovet hokimiyati hukmronligining dastlabki yillarida o'lkadagi sug'orish tarmoqlarining ahvoli. Endi albatta biz o'tgan darslarimizda aytdikki, har bir mavzuning tarixshunosligi, manbashunosligi bo'lishi kerak. Tarixshunosligi 1917-yildan 41-yillarni qamrab olib, Birinchi jahon urushidan keyin yer suvga bo'lgan munosabatni, ya'ni millatlararo yoritilganligini qayd etilgan. Mavzuning manbashunosligi bu yerda Ziyayev, Abdullayeva va Buriyevlarning asarlaridan juda ko'plab mavzumizga oid bo'lgan ma'lumotlarni bilib olishimiz mumkin. Endi albatta Turkistonda mustabid sovet hokimiyatining o'rnatilishi. 1918-yilning o'rtalarida sovet hukumatining butun Rossiyada bo'lgan singari Turkiston Respublikasida ham harbiy chora-tadbirlar bilan bir qatorda favqulodda iqtisodiy chora-tadbirlarni ham belgilangan edi. Ya'ni iqtisodiy sohada oziq-ovqat, ya'ni jarimasi oziq-ovqat razvyozkasi joriy qilingan edi. Bu tarixda harbiy kommunizm siyosati ham deb ataladi. Endi bu siyosat o'z mohiyatiga ko'ra, ya'ni xalqqa qarshi qaratilgan bo'lib, unga ko'ra tovar pul munosabatlariga barham berish, bolsheviklar hukumati qo'lidagi barcha resurslarni markazlashtirish asosida butun Rossiya va Turkistondagi dehqonlar qo'lidagi, ya'ni ortiqcha g'alla, boyliklarni, chorva mollarini davlat ixtiyoriga tortib olish, ya'ni yirik sanoat bilan bir qatorda o'rta, mayda korxonalarni ham davlat qo'lida umumlashtirish, ya'ni 16 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan barcha erkak va ayollar uchun umumiy mehnat majburiyatini joriy etish singari chora-tadbirlar belgilangan edi. Ammo bu siyosat nafaqat o'zining samarasizligini ko'rsatdi, balki og'ir oqibatlarga ham olib keldi. Shuning uchun ham RKPBning 10-syezdida 1921-yil mart oyida, ya'ni oziq-ovqat razvyozkasi yangi iqtisodiy siyosat bilan almashtirildi. Boshqacha qilib aytganda, tovar pul munosabatlariga o'tishga majbur bo'ldi. Oziq-ovqat jarimasi oziq-ovqat solig'i bilan almashtirildi. Endi albatta ittifoq miqyosida, xususan O'zbekistonda ham sanoat, qishloq xo'jaligi, ishlab chiqarish barqaror o'sib bordi. Sovet hukumati bu siyosatni uzoq cho'zmadi. 1929-yilning oxirlarida yangi iqtisodiy siyosatga barham berildi, ya'ni Kommunistik partiya o'z siyosatini tubdan o'zgartirdi. Ya'ni ma'muriy boshqaruv tuzumining o'zagi bo'lgan Kommunistik partiya, aniqrog'i uning ancha katta bo'lmagan siyosiy byurosi, ya'ni boshqaruv apparatini tashkil qildi. Boshqaruv apparati esa har bir shaxsni, ya'ni partiya o'sha kotibining irodasiga bo'ysundirildi. Harbiy kommunizm siyosati, ya'ni Turkiston avtonom respublikasida xalq xo'jaligini barcha tarmoqlarini tushkunlik holatiga, ayniqsa agrar sohani halokatli ahvolga olib keldi. Masalan, qishloq xo'jalik ahvoli, ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqarish 1914-yilgi darajaga nisbatan 1921-yilda 48,8% qisqarib ketdi.
Sug'orish inshootlari misli ko'rilmagan darajada barbod bo'ldi. Chorvachilikka jiddiy ziyon yetkazildi. Chorva mollari 1920-yilga nisbatan 3 baravardan ziyodroq qisqarib ketdi. 1915-yilda mavjud bo'lgan 24 million boshidan 8,112 ming bosh o'sha qoramolning saqlanib qolganligi edi. 1921-yilda esa bu jarayonlar, ya'ni iqtisodiy jarayonlar, bu chorvachilikda bo'ladimi, qishloq xo'jaligida bo'ladimi, katta ziyon ko'rganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi paxtachilikga alohida g'amxo'rlikni talab qiladigan soha bo'lib, uni yuzaga kelgan tanglik holati ancha keskin darajada. 1915-yilda Turkistonda 669 ming desyatina maydonga paxta ekilib, undan ya'ni 831 ming tonna hosil olingan edi. 1921-yilda esa yalpi terib olingan paxta hosili faqat 15 ming tonnani tashkil etdi. Paxta yetishtiriladigan maydon 1922-yilga kelib 11,5 ming desyatinaga tushib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, irrigatsiya tizimi qayta tiklash, sug'orish tarmoqlarini ta'mirlash muammolari o'ta qiyinchilik bilan hal qilinayotgan edi. Hokimiyat organlari suv xo'jaligini tiklash ishlariga keng dehqonlar ommasini majburan jalb qilishga asosiy e'tibor qaratdi. 1921-yil 11-mayda Turkiston Avtonom Respublikasining Xalq komissarligi Moskvaning talabi bilan o'lkadagi irrigatsiya ishlarini harbiylashtirish to'g'risida dekret qabul qildi. Ayni vaqtda 1923-yilga qadar dehqonlarning zimmasida, ya'ni mehnat, ot ulov majburiyati saqlanib qolindi. Natura majburiyati deb qayta nomlandi. Dehqonlar 1921-yilda bu majburiyat hisobiga irrigatsiya tizimida 2 million kishidan ortiq tiklash ishlariga majburan yuborilganligini, bajartirilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu, ya'ni 2 million kishi bir kunda, ya'ni bu pul bilan hisoblaganda, ya'ni 2,390 ming so'm oltinni tashkil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 1923-yilda bu mablag'lar 5,567 ming. 1924-yilda esa 6,260 ming oltin so'mni tashkil etdi. Shu bilan birga dehqonlarning bepul mehnatidan samarali foydalanishga qaratilgan yo'l saqlanib qolindi. 1923-yilda qishloq ahli, ya'ni natural majburiyat hisobiga qariyb 3,6 million kishi ishlab berganligini, uning umumiy miqdori esa 3,8 million so'mdan ortiq edi. Ya'ni yangi iqtisodiy siyosatni isloh qilish yillarida o'zgarishlarning muhim yo'nalishlari muvofiqlashtirilgan yer siyosatining o'tkazilishi bo'ldi. Ya'ni 1926-27 yillarda Samarqand viloyatini suv bilan ta'minlovchi asosiy manbasi Zarafshon vohasi hisoblanadi. O'rta Zarafshon daryosining asosiy iste'molchilari bu Samarqand, Buxoro, Zarafshon okruglari hisoblanadi. 1926-27 yillarda 165 ta har xil, ya'ni kattalikdagi ariqlar shu daryodan suv olgan bo'lsa, bu ariqlarning atrofidagi sug'oriladigan yerlar maydoni 100 gektardan 80 ming gektargacha bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor. O'sha davrning eng yirik suv xo'jaligi obyekti bo'lgan, ya'ni Zarafshon daryosidan, ya'ni Ravodxo'ja to'g'oni 1916-yilda qurib bitkazilmagan
eski to'g'on ustida qayta qurilgan edi. Ya'ni Levitin loyihasi bo'yicha qurilgan Ravodxo'ja to'g'oni suvni, ya'ni Zarafshondan sekundiga 1350 kub metr tezlikda suv o'tkazish kuchiga ega bo'lgan. Ya'ni 1921-yilga kelib, ya'ni kuchli toshqin vaqtida sekundiga 900 kub metrli suv toshqinidan 1,5 barobar kuchliroq hisoblangan. To'g'on 1927-29 yillarda qurilgan bo'lib, uning ochilishi 1930